Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Salomatmisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Qarab Muhammad Ikrom aka yana shu Fresh Bar reklamasi deb o'ylayotgan bo'lsangiz kerak. Yo'q. Bu reklamaga muhtoj emas o'zi aslida. Va yana bitta reklamaga muhtoj emas. Bizni doimiy mehmonimiz, mana shu yerga kelib doimiy mijoz bo'lib qolgan Islombek ukamiz borlar. Polvon yigit. Nimaga polvon deb bilasizlar? Bu kishi doim tabiiy asal yetishtirish uchun tog' yurgani uchun o'zi ham tog'li kiyov bo'lib qolgan. Assalomu alaykum ukajon. Men aytdim, qalay bo'lyapti desam, yaxshi, eng o'sha zo'r asal mandada aka dedilar. Lekin gapiga javob beradigan yigitlardan. Hozir endi o'zidan ishlaymiz. Tabiiy asal to'g'risida qayerda yetishtiradi va necha puldan beradi, qayerga dastavkalari bor. Shular to'g'risida o'zlari gapirib bersalar. Assalomu alaykum. O'zimizning kanallarimiz ham bor. Hozir ko'pchilik tanishadi. Endi har bir klient so'ragan ma'lumotni erinmasdan berishimiz kerak. Endi to'g'ri siz aytganingizdek, bu klient yetarli emas, lekin mana ming siz narsangiz reklamaga muhtoj bo'lmagan taqdirda ham sizda shunaqa toza tabiiy narsa borligini odamlar ba'zilar bilmaydi. Shuni bilish kerak. Biz asallarimiz To'qto'g'ilda, Sarichelikda bizda 700 ta uyamiz bor. Asalchilik bilan bizda oldindan shug'ullanamiz. Kecha yoki indin yo 1 yil 5 yil oldin emas, oldindan. Bu bizni to'g'risini aytganda onamdan qolgan narsa bu. Biznes desa bo'ladi. Biz Qirg'iziston tog'larida To'qto'g'ilda, Sarichelikda yetishtiramiz. Toza tabiiy 100% asal. Instagramimiz Islomjon Xo'jayevda chiqadi. Hammasi keng yoritilgan. To'qto'g'il tog' asallari Telegram gruppalarimizda bor. Kirsanglar hamma savollarga odamlar ashulaga javob oladi. Xo'p, mayli, biz jaydarroq savol beramiz. Asalingiz toza ekan. Tozaligini ko'pchilik gapirishadi. Endi narxini ham ayting, chunki bizda haliga yaxshi narsani narxini bilgisi keladi odamlar. Qimmat-ku desak ham bilib qo'yaveraylik. Biz qimmat sota olmaymiz, chunki biz birinchi qo'lmiz. Nima desa bo'ladi, optimchimiz. Bizga aylanish kerak, bizga ob'yom kerak. Shuning uchun 115 ming kilosi. Uchqo'rg'ondan Toshkentgacha 115 ming. Uchqo'rg'on ichida dastavka bor. Qolgan joylarga dastavkani uyushtirib beramiz. Uchqo'rg'onda endi nima desam bo'ladi? Namanganda bu narsa o'zi 150 ming, Toshkentda 170 ming, 180. Sizni 115 minglik asalingiz Namanganda 150 ming. Toshkentda 170-180 ming. Xo'p, endi Toshkentgacha yetkazib berasiz. Nech kilodan olganga minimum? Hozir masalan pochta orqali ishlashni boshlayapmiz endi hozir bu yil. Xo'p, masalan 10 kilo asal olgan odamga kilosiga 5 mingdan qo'shiladi-da, misol. 50 mingga 10 kiloni olib borib beradi. Endi masalan birorta 5 mingga oladigan bo'lsa ham unga 50 deb so'rash mumkin. Shuning uchun hozir pochta orqali gaplashyapmiz. Bu yerda hozir pochta orqali shartnoma qilish boshlayapmiz. Kilosiga oladi. O'shanda klientga og'ir tushmaydi. Demak, hozir sizdan 1 kilo olish ham mumkin, 10 kilo olish ham mumkin, 100 kilo olish ham mumkin. Xo'p, biz asosan o'zi klientlarimiz asosan Namangan shahar, Toshkent, Angrelilar ko'p olishadi, Samarqandlar ko'p olishadi. Optimchilarimiz o'sha yerda. Kilolab endi odamlar ko'pchilik bilib 5 kilo, 10 kilo so'rayotgani uchun kilolikka ham yo'lga qo'yib qo'ydik. Eng qizig'i optimga ham, kiloga ham o'sha bir xil narx qo'yib qo'ydik. Ya'ni masalan yo'l kira ham bir xil bo'ladi baribir. Chunki hozir pochtada bir varoq qog'oz berib yuborsangiz ham 50 ming so'm oladi. 5 kilo kanister berib yuborsangiz ham 50 ming so'm oladi Toshkentga, Namangandan, to'g'rimi? Demak, hozir yana ham bir mijozlarga qulay bo'lsin deb pochta, ya'ni haliga haqiqiy kuryerlik xizmatlaridan foydalanib arzonlashtirmoqchisizlar, ya'ni yo'l kirani. Klient uchun qayg'uradi, mijozlar uchun qayg'urar ekan. Qulay bo'lsin deb. Asalari inson uchun qayg'ursa, asalari purish o'zini mijozlari uchun qayg'urar ekan. Qani ham go'zal. Alloh ajringizni bersin. Islombek, demak, hozir men telefon raqamlaringizni keyin sarlavhaga qo'yib qo'yaman. Telegram telefon raqamlaringizni. Xudo xolasa Alloh savdoyingizni barakasini bersin. Arilaringizga quvvat bersin, yana ham balandroqdan, chiroyli giyohlardan asallarni olib tushaversin. Rahmat. Yerlarda yo'q, noyob, umuman kamyob. Masalan, giyohlar juda ham ko'p giyohlar u yerda bor. Men birtasini aytishim mumkin, 5 tasi, 10 tasini aytib tugata olmayman. Endi To'qto'g'il, men Saricheliklar, ular iqlim juda ham aynan asal olish
uchun juda ham qulay, juda ham ko'p noyob giyohlar ashyoda joylashgan. Giyoh ko'pda shuning uchun, to'g'rimi? Juda ham ko'p. Demak, tog' asali faqat sizda tog' asali ekanda. Toza, tobiiy, toza asallar. Instagram, Telegramga kirsalar, odamlar har bir savoliga o'zlari videodan ko'rib javob olishadi. Menga Telegramimga siz yoki o'g'limnikiga Instagram ssilkalaringizni, Telegram ssilkalaringizni berib olsangiz, ana shundan odamlar sizga qo'shilishadi va asal temasi bo'yicha yana ham bir tushunchaga ega bo'lib, xudo xolasa savdoyingiz barakali bo'lib ketadi. Salomat bo'ling. Rahmat sizga. Azizlar, bizni ham unutmanglar. Tabiiy sharbatlar bizda, tabiiy asal Islombekda. Assalomu alaykum.